Adliya vazirligi hay'ati a'zolari tasdiqlandi o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining qarori bilan o'zbekiston respublikasi adliya vazirligi hayati a'zolari tasdiqlandi o'zbekiston respublikasi adliya vazirligi hayati a'zolarining soni 9 kishidan iborat bo'lishi belgilab qo'yildi o'zbekiston respublikasi adliya vazirligi hayati quyidagi tarkibda tasdiqlandi davletov ruslanbek quroltoyevich vazir jo'rayev nodirjon savriddinovich vazir o'rinbosari ismatov mahmud shuhratovich vazir o'rinbosari tashkulov akbar jo'rayevich vazir o'rinbosari kanyazov esemurod sultanmuradovich vazir o'rinbosari toshkent davlat yuridik universiteti rektori to'raxo'jayev halilillo sobirjonovich davlat xizmatlari agentligi direktori meliyev xudoyor xurramovich qonunchilik bosh boshqarmasi boshlig'i dadajonov Abdumutalib karimovich tashkiliy nazorat va tahlil boshqarmasi boshlig'i hasanov bahrillo g'ayibullayevich huquqiy xizmat ko'rsatishni davlat tomonidan tarkibga solish boshqarmasi boshlig'i